Shu "Voy блядь" degan gap qo'yilgandan beri o'zi kalla buzilib, bir turli bo'lib ketdi. To'xtab Klipni turing, qo'yamiz. Klipni Hozir o'zingizni kanalingizda qo'ymasangiz, sizda klip kerakmidi, to'g'rimi? Mani kanalimga qo'yadigan bo'lsak, sizda klip kerakmidi, to'g'rimi? Agar sizni kanalingizda qo'yiladigan bo'lsa, menga klip kerakmidi? Agar siz o'zingizni kanalingizda qo'ysangiz, men sizni конкретно industrijda yozaman. Yangi aytib turgandim men sizga. Bir ikki marta bir yerda urushganimni, birovning ustida yozganimni ko'rdi. Yoz Ko'rdingizmi deb deydi. turgandim. Qo'yavering deb, yaxshi, yaxshi deb past tashlab turib mazondan beri, lekin no deb turganingizni men hech tushunmadim, to'g'risi. Telegramda so'zlashgan gaplarimiz bor-ku, Gul duet ishlaymiz. Telegramda hamma запись laring turibdi, so'zlashganmiz Telegramda. Запись bergansan, men ham запись berganman. Shunday duet aytamiz konsertimga, yaxshi, yaxshi degansan. Undan keyin klip olamiz, yaxshi, hammasi запись lar turibdi. Yaxshi deganimdan keyin men ham haqqim, men hozir bir dedimmi sizga, прямой ni boshlanishida men aytdim. Yo'q. O'zingiz kanalingizda qo'yacakmiz? Ha, bo'ldi, bo'ldi, zo'r. Men hech qanday nayim yo'q, pretenziyam yo'q. Bo'ldi, qo'yavering deb turibman. Yana gapni boshqalardan aytib kelyapsiz, pretenziya etmaysanmi, urushmaysanmi deb. Men bu yerda kimman ya? Klipni to'g'ri premyera ishladik, klip oldik. Yaxshi yeri chiqmay, сразу manga negativ keladi. To'xtang, Osmon, прямой ni o'chiramiz, telefonim.